Kelsang, choy damlayman sog'inch qo'shilgan. Kelmasang, alamli achchiq bir qahva. O'zingni bir bora ko'rmaganman-u, tunu kun haqingda o'ylayman. Tavba. Kelsang, kitob olay ikkimiz uchun. Miriqib u haqda quraylik suhbat. Kelmasang, bir kitob yozay ochganda, ichidan taralsin sog'inch, muhabbat. Kelsang, olov yoqay chodir oldiga, tunlar tikilaylik yulduzlar tomon. Kelmasang, kuz kabi sarg'aygan qalbga bostirib kelgaydir yovuz qahraton. Kelsang, gullar ekay hovlim oldiga, toki ko'rganingdan quvonsin ko'zing. Kelmasang, quritay kitob jildida, zora topib olsang kun kelib o'zing. Kelsang, shoshmay obdon qilay taraddud, Robbimizga hamdlar o'qiymiz namoz. Kelmasang, har kuni bo'lgani kabi tahajjudda menga hamroh joy namoz. Kelsang, jilmayaman shodligim ortib, sen haqda she'rlarim o'qilar tilda. Kelmasang, maktublar bittaga ortib, iztiroblar yana qoladi dilda. Choy qo'ydim olovga ikkimiz uchun, stol ustida taxt turibdi finjon. Shuncha zo'r kutganga kelmasang axir, o'zing ayt, kutganim qachon kelasan?